Assalomu alaykum, do'stlar. Men sizlarga bugun bitta kanal tavsiya qilmoqchiman. Siz bu kanalda Qo'qon shahrida mavjud bo'lgan barcha maishiy xizmat turlari, umuman nimaiki xizmat turlari bo'lsa, hammasini raqamlarini topishingiz mumkin. Misol uchun, oziq-ovqat xizmat turlari, aytib o'tganimdek, maishiy xizmat turlari yokida umuman boshqa bir xizmat turlari kerak bo'lsa, deyarli hammasini mana shu kanaldan siz raqamini topishingiz mumkin. Ya'ni, uyingizga nimadir доставка qilmoqchisiz yokida bir qanaqadir xizmatdan foydalanmoqchisiz, lekin siz u raqamini bilmaysiz. Aytganimdek, shu raqamlar mana shu kanalda mavjud. Deyarli hammasi. Obuna bo'linglar va foydalaninglar. Sog', salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.